Salom do'stlar. Eng qiziqarli faktlar to'plami videosining 5-qismiga ham yetib keldik. Marhamat, eng qiziqarli faktlar bilan tanishib chiqing. Bugungi kunda butun jahonga mashhur bo'lgan Eiffel minorasini 1889-yilda Parijda Alexander Gustav Eiffel muhandisligi ostida bunyod bo'lgan. Yevropaning eng qimmat tarixiy inshooti sifatida Parijdagi Eiffel minorasi tan olinadi. 344 milliard funt sterlingga baholangan va balandligi 324 metr, og'irligi 10 ming tonna bo'lgan ushbu minoraga bir yilda o'rtacha 7 million inson tashrif buyuradi. Qurilganidan beri shu paytgacha bu minorani 200 million inson ziyorat qilgan. Farg'onalik Komiljon Jo'rayev Eiffel minorasining nusxasini yasagan. Mazkur minorani qurish uchun 10 tonna armatura ishlatilgan bo'lib, uning bo'yi 21 metr. Qurilishga 45 kun sarflangan. Chet eldan kelgan sayyohlar, xususan fransuzlar ham O'zbekistondagi Eiffel minorasini tomosha qilishadi. Agar inson qonidagi barcha eritrotsitlarni ketma-ket terib chiqilsa, yer sharini ekvator bo'ylab 3 marta aylantirish mumkin bo'lgan tasma hosil bo'ladi. AQShdagi Oklahoma shtatida itning jig'iga tegib g'ashini keltirganlik uchun hatto qamoq jazosi ham belgilangan. AQShning Illinois shtatining Galesburg shahrida kalamushlarni beysbol tayog'i bilan urgan inson 1000 AQSh dollari miqdorida jarimaga tortiladi. Texasda oyoqda tik turgan holatda 3 xoplamdan ortiq pivo ichish taqiqlanadi. Shimoliy Karolinada poyezdlarda suv yoki sut ichish qonunbuzarlik hisoblanadi. Boshqa ichimliklarga esa ruxsat berilgan. Los-Anjelesda esa erkaklar o'z xotinlarini charm kamar bilan urish huquqiga ega ekanlar. Faqat o'sha kamarning qalinligi 5.108 santimetrdan oshmasligi kerak. Undan ham qalinroq bo'lgan kamar bilan urmoqchi bo'lsa agar, xotinining o'z erining urishiga yozma ravishda rozilik bergan bo'lishi lozim. Dunyodagi kapalaklarning eng kattasi esa Karalevo kapalagi hisoblanadi. Agar u qanotlarini yoysa, ularning umumiy uzunligi 27 santimetrdan oshishi mumkin. Oddiy po'lat 100 darajagacha sovutilganda shishadek mo'rt bo'lib qoladi. Mushuk 12-chi qavatdan tushib ketsa, 7-chi qavatdan tushib ketganga qaraganda tirik qolish imkoniyati ko'proq bo'lar ekan. Hayvonlar orasida jismiga nisbatan eng katta miya bu chumolida. Burgalar 33 santimetrga sakray oladi. Agar inson jismiga nisbatan xuddi shunday sakraganda edi, 213 metrga sakrashi mumkin bo'lar edi. Kalamush tuyadan ham ko'proq suvsiz yashay olar ekan. Inson 8 yil 7 oy baqirganda hosil bo'ladigan energiya faqat bir finjon qahvani isita olarkan xolos. Samolyotlarga Toj Mahal ustidan uchib o'tish taqiqlangan. Ayollar do'konlarda erkaklardan ko'ra 4 barobar ko'proq o'g'irlik qilishar ekan. Rubik kubigini atiga 17 marta burab, barcha ranglarni o'z joyiga joylash mumkin. Har bir kishi hayotining o'rtacha 2 yilini telefonda gaplashishga sarflaydi. Dunyoda guruchning 15 mingdan ortiq turi bor. Uni jahon aholisining deyarli yarmi har kuni iste'mol qiladi. An'anaviy usulda yarim soatlik multifilm yaratish uchun 18 mingdan ortiq rasm chizish kerak. Bir soat davomida kompyuterda matn terganda 105 kaloriya sarflanadi.
Eng mashhur va xaridorgir kitob bu Guinness rekordlar kitobi piva ishlab chiqarish kompaniyasi xo'jayini Hugh Beaver tomonidan tasodifan yaratilgan. 1954-yilda ovchilar uchun uyushtirilgan ziyofat paytida Hugh Beaver bir ovchi bilan qaysi qush tezroq uchishi borasida bahslashib qoladi. Shu paytda Beaverning xayoliga u barcha sohalarda rasman tasdiqlangan rekordlarni jamlaydigan kitob yaratish g'oyasi keladi va yaratishga qaror qiladi. Mastiff zotiga mansub bo'lgan tilla rangli kuchuk 12 million yuan yoki salkam 2 million AQSh dollariga sotilgan. Bu esa shu paytgacha kuchuk uchun to'langan rekord narx hisoblanadi. Inson miyasining bir hujayrasi istalgan ensiklopediyadan 5 marta ko'p ma'lumot saqlash kuchiga ega. Germaniyaning Gamburg shahri ko'priklar miqdoriga ko'ra dunyo bo'yicha rekordchi hisoblanadi. Ushbu shaharda 2300 dan ziyod ko'priklar mavjud bo'lib, ularning soni Venetsiya, Amsterdam va Londondagi ko'priklar miqdorining birga olinganidan ham ko'proqdir. Fanda absolyut nol tushunchasi mavjud. Yaqingacha ushbu harorat nazariy hisoblanar edi. Biroq fan mutaxassislari laboratoriya sharoitlarida rodiy bo'lagini absolyut nolga 3 daraja yetmagan haroratgacha sovuta olishdi. Sayyoramizdagi eng sovuq harorat Antarktidadagi Vostok stansiyasida 1983-yili qayd etilgan. U yerda Selsiy bo'yicha -89.2 daraja sovuq kuzatilgan. Yer yuzidagi eng sovuq shahar esa Yakutsk shahridir. Bu yerda qishda -40 daraja sovuq o'rtacha ko'rsatkich hisoblanadi. Inson terisi harorat -17 darajagacha soviganida sovuqdan og'riqni his qiladi. Inson ko'zlari ayozda yoshlanishi mumkin, lekin muzlamaydi. Chunki sovuqni qabul qiluvchi asab to'qimalari ko'zlarda mavjud emas. G'oyatda sovuq havoda og'ir jismoniy mehnat qilish yoki sport bilan shug'ullanish salomatlik uchun zararli. Yilning ayozli paytida parhez tutishni ham keyinga surgan ma'qul. Chunki och odam to'q kishiga nisbatan tezroq sovqata boshlaydi. Braziliyaning yirik shaharlaridan biri San-Paulida tashqi reklamalar taqiqlangan. Shahar ko'chalarida billboardlar, plakatlar, reklama bannerlari umuman yo'q. Reklama sohasida fotografiyadan foydalanish 1839-yili AQShda boshlangan. Jurnallardan birida Toasted Corn Flakes makkajo'xori qalamchalari qutichalarining suratlari e'lon qilingan. Qadimgi va o'rta asrlarda Yevropada asaldan boshqa shirinliklar mavjud bo'lmagan. Faqatgina 12-asrga kelibgina shakar iste'molga kiritilgan. Uni salib yurishi qatnashchilari sharqdan olib kelishgan. Yer sharida balandligi dengiz sathidan 7200 metrdan yuqori bo'lgan kamida 100 ta tog' tizmasi mavjud. Ularning barchasi Markaziy va Janubiy Osiyoda joylashgan. Eng baland cho'qqilar balandligi jamlansa, taxminan 84 kilometrni tashkil etadi. Ya'ni koinot va yer o'rtasidagi rasmiy chegaraga 16 kilometr yetmaydi, xolos. Sayyoramizdagi barcha baland cho'qqilarning jamlanmasi balandligi esa taxminan 755 kilometrdan iborat bo'ladi. Bunday balandlikdan deyarli 3,5 ming kilometr uzoqlikdagi turgan obyektni ham ko'rish mumkin. Bu degani Toshkentda turgan kishining Moskvani ko'ra olishini anglatadi. Har bir qit'aning o'z baland nuqtalari mavjud. Yevropada Mont Blanc, Amerikada esa Aconcagua, Avstraliyada esa Kosciuszko, Afrikada Kilimanjaro, Osiyoda Jomolungma cho'qqilari eng baland hisoblanadi. Jomolungma, ya'ni Everest cho'qqisining balandligi 8848 metrni tashkil etadi
va u butun dunyo bo'yicha ham eng baland nuqta hisoblanadi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, shuningdek yangi bo'lsangiz albatta kanalimizga obuna bo'ling.